Assalamu alaikum. Sizler bilen her gel gidek. Alima Aybekovna. Mani kanalımda. Habiba nasibi koç olsun. Assalamu alaikum. Sizler bilen Alima Aybekovna. Oz kanalımda sizlerini korup durduğumda cüdayım. Hursaman. Bugünkü mehmanımız kopulap taleplerge binaen. Ozumuz inlim. Habiba Şamsudinova. Habiba Sugar Plum brandının asosçısı. Aziz marafonlarının avtori. Halal laklar, halal kiyimler. Endi o'zbek ayollarini hayotini yaxshilash bilan ovora desam ham bo'ladi mani singlim. Demak, sizlar umuman boshqacha Habibani taniysizlar. Men uyda umuman boshqacha Habibani taniyman. Shuning uchun sizlarga haqiqiy Habibani bugun ochib beramiz. Rahmat kelganingizga. Assalomu alaykum. Hello, hello, shunki. Da. O zaman birbirini görüşüm bilen başlayımız. Biz apı singil bu sigen birbirimizden sızlayımız. Çünkü biz Andijonda tuğulganmız. Bizde de vadiçi terbiye. Sizle vaddi deyip hayran bu meyle. Da Habiba, ben sizge savallarımı tayarlayıp koygen mi? Dilnoza kanaka bugün. Habiba, Dilnoza kanaka bugün. Dilnoza, Habiba, Dilnoza kanaka bugün. Başkaca bugün. Dilnoza özgürüş halegen. Çünkü Habiba bugün. Dilnoza tez xafa bo'lgan, hamma narsadan xafa bo'lgan, obidchivi bo'lgan, zlopamyatniy bo'lgan, botanik bo'lgan. Да. Botanik bo'lgan, hamma uni через o'qish hal qilinadi deb o'ylagan. Hayotiy book smart bilan life smart bor-ku, faqat book smart bo'lgan Dilnoza. A Habiba уже mudriylashgan, life smart ro bo'lgan. То есть hayotda aqlli ro bo'lgan, не только kitoblar bilan Habiba o'zini ko'proq yaxshi ko'rgan va qabul qilgan. Bir umr Dilnoza o'zini lishni ves, unisi, bunisi, koja, moja, millionta o'zida ayblar ko'rgan va o'zini xohlagan narsalariga loyiq emas deb o'ylagan. A Habiba уже hammasini qabul qilgan, qattadir проработка qilgan, qattadir rostdan ham ozgan, yaxshilashgan ko'rinishidan, ichidan в целом o'z xohlayotgan narsalarga bemalol arzishiga ishonib, o'zini juda yaxshi ko'radigan bo'lgan. Demak, Habiba ko'proq qalbiga ishonib yashaydi, Dilnoza faqat aqlan, ratsionalni ish qilardi. Ko'proqda. Ratsionalni ish qilib, ko'p xafa bo'lib qolardi. Qalbi ko'p og'rardi Dilnoza. Da, kutgan narsasi bo'lmasa, anu algoritmlari kutgan narsasi, men bunaqa qildim, unaqa qildim, nimaga bir bilan plus bir qilsam, nimaga ikki bo'lmadi? Hayotda doimo bunaqa bo'lmaydi-ku. Hammani ham sizdagi fikrlashini yoki sizdagi siz calculationingizga qarab ish qilishini kutish noto'g'ri-ku. Demak, Dilnoza hamma dunyoni Dilnozadagi ko'rishni xohlagan. A Habiba tushundi, shu hamma dunyoniga har xil boqadi. Da, i hamman haqli o'zi xohlagandek yashashga, o'zi xohlagandek ishlashga, o'zi xohlagandek bo'lishga. Xo'p, biz Dilnozadagi qizlar ko'ryapti hozir. Hayotdan xafa, o'zi kasbida ishlamayapti. Balkim birinchi turmush o'xshamagandir. Atrofdagi Instagramdan hate kelayotgandir, hammadan xafa. Habibaga aylanish uchun nima qilish kerak ular? Birinchi o'rinda menimcha Dilnozadan Habibaga aylanish uchun tan olish kerak va tushunish kerak. Nafaqat tilda, balki dilda ham, shu sizni Alloh shunaqa yaratdi. Sizi şu danlilerizi berdi ve şu danlileriz bilen sizi hazır ki turşizge uzu takdiriz ki zor narsa yazıp koygen. Xohlagan narsalariz bekar ki xohlama yapsız. Çünkü Allah sizge şunu bergisi kere yaptı. Fakat selpal harekat kılış gerek, selpal işanış gerek. Qayerda dur, azgina mahkemra turuş gerek ve uzuge işanış gerek. Nitak şu tabi hiç kimme eştimastan, boldiman, zorman deyiş yok. Lekin uzun arzularıge, uzun xoxşlarıge predinli boluş gerek. Kopayet bizde de uzbekçe mentalitette uzken kızlar, bizden uzbekçe terbiye korgan kızlar ota-onam aytganini doğru kılış gerek, o'qituvchini aytganini kılış gerek. Her doim kimdir aytganini kılış gerek bo'lib o'zini xoxşlarını öldüredi içide. Eshitmaydi, o'ziga quloq solmaydi. Siz o'zingizni eshitmagansangiz, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz, o'zingizga bo'lgan hurmatingiz, o'zingizga bo'lgan mineniyiz pasayib boraveradi. Qancha ko'p o'zingizni eshitib, o'zingiz xohlagan narsalarga erishishga harakat qilgansangiz, o'zingiz bilan bo'lgan kontaktingiz kuchliroq boradi. Shunda siz sog'ligingiz ham,
bilasiz qayeriz og'riyapti, qayerizga nima kerak. O'zingiz xohishlaringizni ham bilasiz, umuman o'zingizni eshita olasiz. Bu egoizm emas, bu sizga Alloh bergan bitta navikni rivojlantirish. O'zingiz eshita olmaysiz, o'zingiz tushunasiz, qanaqa qilib bolangizni tushunasiz? Qanaqa qilib atrofdagilarni tushunasiz yoki xo'jayiningizni tushunasiz? Yoki kasbdoshlaringizni tushunasiz, agar o'zingiz eshita olmasangiz. Chunki o'zingiz eshitishda birinchi o'rinda. O'zingiz eshitish uchun birorta psixologmi, kimga bordingiz, nima qildingiz? Psixologlarga ham bordim, psixogenetiklarga ham bordim. O'pdan bo'ldi, hayotdan ko'p situatsiyalarga soldi. Bir kun bo'ldi, shu men o'tirdimda i aytdim, men darsha bunaqa yashamoqchiman. Darsha har doim kimdandir xafa bo'lib yoki bir narsaga obijenni bo'lgim kelmayapti. Nimaga meni ismimni Dilnoza deb qo'yishgan? Chunki Dilnoza eta dili nozik degani. Diliz nozik bo'lsa, demak tez u dil sinadi yoki ranjiydi, ko'ngliz og'riydi. Ya tak ne xachu. Nima bo'lgin kelyapti? Baxtli bo'lgim kelyapti. Baxtli bo'lish, baxtli bu ayish ekan arabchada. Baxtli sevimli, suyukli bo'lgim kelyapti Alloh tomonidan va suyukli yorim bo'lishini xohlayman. Okay, suyukli, sevimli habib i vse. Уже yangi nima ketdi? Programmirование deydimi? Уже o'zingizni mana bu filtriz, уже Dilnoza filtr emas, Habiba filtr bo'ldi. Buni juda xohlagan ekanman, juda chanqoq bo'lgan ekanman bu o'zgarishga. Shu bilan bo'lib ketdi. Hamma o'zgardi. Endi bizni opa-singilimiz kecha bizani rejissyorimizga aytib berdim. Qanaqa bo'lgan yoshligingizlar deganda men aytdimki, Habiba bilan bir uyda yashardi, o'qirdi, men ish qilardim, i vse. Bir-birimizni pasta tanimas edik. Bu o'qiydigan qiz, bu ovqatday paytimizda. Bu o'qiydigan qiz, atlishinsa, bu ish qiladigan, ovqat qiladigan. Sizning ofisingiz oshxona edi. Men ofisim oshxona, sizniki dars qiladigan xona. Dars qiladigan xona meniki edi, botanika menidim. Alloh shu darajada mehribonki, men lekin kitob o'qigan qizlarga xovos qilib qarardim. Siz Barbi rozovi kiyingan qizlarga xovos qilib qarardingiz. Shuni o'yladim, Alloh shu darajada mehribonki, siz umuman boshqa yo'nalishda rivojlanayotgan bo'lsangiz ham, siz qalbingizdagi xohishingizligini, nimaligini qarab o'zgartirib qo'ya oladi dedim. İyi, men shunaqa dedim, bu qiz bilan men 9-sinfda tanishganmiz. Men unda 6-sinf edim. 6-sinf. Toshkentga ko'chib kelganimizda. Toshkentga kelamiz, ko'chib kelganimizdan keyin o'rtoqlarimiz yo'q, hech kim yo'q, bir-birimiz. Ota-onamiz ham yo'q, ota-ona Andijonda bo'lgan. O'zimiz kelganmiz-ku birinchi yili. Prosta o'zimizdagi ham ota-ona, ham sirdosh, ham dugona, ham ingliz tili bo'yicha praktika qiladigan gruppadosh. Группа поддержки. Да, группа поддержки. Плюс biz Toshkent International School kelganimizda hamma chet elliklar, tanish odam yo'q. Nafaqat yangi shahar, yangi maktab, i maktab prosta maktab emas, umuman boshqacha formatdagi maktab. Полностью поддержкан faqat bir-birimizdan olganmiz. Shuning uchun aytsa bo'ladi, что biz не только опа сингл, но и best friends ham bo'lganmiz. Да, xuddi Aisha bilan Solihada hamisha birga yurib, maktabda ham, maktabda bo'layotgan voqealar kelib gaplashib, gaplashib chiqib. Да, bu zo'r bo'lgan. Menimcha опа синглнисi bo'lish juda ham katta baxt ham omadlardan biri deb hisoblayman. Endi yoshligimizda Toshkentga ko'chib kelishdan avval hayotingiz o'zgartiradigan voqea bo'lganmi? Poyezdkalarimiz shu Belgiyaga borganimizda Belgiyaga borgan Zuhra xonlarida maktabiga amakima qizi men o'rtog'imida i bizda ularni maktabiga ko'rgani borganimizda hayron qolganman ularni maktabida bolalarimda yerda do kruk qilib o'tiribdi forma kiymagan bemalol tam savoli bo'lsa qo'lini ko'tarishmaydi даже uborniga ham xollaganda kirib chiqaradi hech kim qatki ketyapsan demaydi ruxsat so'rash kerak emas chisto chelovecheskiy potrebnostlarizga ham zo'rlikka atak можно было degan bo'lib shunaqa maktablar ham bo'lar ekan. Men ham shunaqa maktabda o'qishni xohlayman chunki yoshligimdan men svobodani yaxshi ko'radigan odamman-ku, strelitsa, menga svoboda kerak. Kimlargadir bo'ysinish, bunaqalarni yoqtirmayman vot eta bu. Mana bunaqa SSRovskiy maktablarda buni же вот так надо было сидеть. Umuman yoqtirmasdim shu narsani. Usiz ham o'qisa bo'lar ekan dedim. İngilizce'de hamma gapiryapti, mazza maktablari tam prosta man bu
oppoq bo'yab turibdi. Ko'klinga qilinganmas. Polni bolalarni ishlari, sten gazetalari, posterlari, group worklari hammasini ko'rib, "Vau, mana shunaqa maktabda o'qigim kelyapti" deb ich-ichimdan xohlaganman, bo'lmaysiz? Keyin dadamga aytganman. Oldin bizning oilada opa-singillarning ichida dadamga gapi o'tadiganini men bildim. Esizdami? Chunki bu aloch edi. Men 2-3 oladigan oyim uchun aloch edim men. Oyim uchun aloch edim men. Oyim uchun yordamchi, ovqat shirin qiladigan, dazmola qiladigan oyim uchun men olachi, adam uchun Habiba olachidim. I paytim yaxshi o'qiganimga adam meni hurmat qilib, gapimni eshitardi. I bir narsaga unatish kerak bo'lsa, ko'ndirish kerak bo'lsa, to meni bo'ynimda edi bu narsa. I kirib aytganimda da, biz ham shunaqa maktabda o'qiylik. Men ham shunaqa maktabda o'qimoqchiman. Toshkentda bor ekan, men eshitdim. Shunaqa bo'lgan-ku, to'g'rimi? Da, da, da. O'sha life changing narsa. O'sha payt bo'lgan. Siz alochiligingiz uchun dadam har doim sizni doktor qilmoqchi bo'lgan. Da. Katta o'qiydi, universitetlarda o'qiydi deb siz doktor deb o'zingiz ayta olasizmi? Doktor deb qanaqadir meditsinski tarafdan o'zimni doktor deya olmayman. Chunki baribir diplomim yo'q, o'qishni oxirgacha o'qimaganman, lekin o'zim doktor deganda yoshligimdan tushuncham bo'yicha doktor bo'lganman. Tushuncham bo'yicha doktor bu odamlarga yordam beradigan, amanda takoy feministki tarafim bor edi. Именно ayollarga, shuncha women's doctor bo'laman deganman, ayollarga yordam beraman deganman. Hozirgi kunda ayollarga yordam beryapmanmi? Beryapman. Ham asosiy ishim shu grupp bilan bo'yicha, ham marafonim, hobbim bo'yicha ham, ham Izabelni zanishini kursim, umuman в целом даже просто блогимга кириб ham qanchadan qancha ayollar aytayapti, "Voy qizim, ismini Habiba qo'ydim, sizga havas qilib." Raz ayollar havas qilyaptimi, ko'ryaptimi, значит, уже qanaqadir хотя бы подсознаниесiga yaxshilikni ekyapmanmi, уже yordam men uchun shu bo'yicha. Hozirgi qizlar ko'p, sizni masalan İsimde oyim tarafdan, adam tarafdan sen doktor bo'lasan, sen doktor bo'lasan, sen doktor bo'lasan deganda sizga juda og'ir yuk tushgan. Qanimda borib o'qishim kerak ekan, doktor bo'lishim kerak ekan deb. Ya'ni u vaqtda Dilnoza bo'lgansiz, qalbingizga quloq solmagansiz, to'g'rimi? Endi hozir qizlar ko'p, ota-onasi sen yurist bo'lasan, sen doktor bo'lasan desa qalbidagi kasbini ayta olmaydi. Eta olmaydi, chunki o'zi ham bilmaydi, ne uverenligi. Masalan, menda nimaga unaqa bo'lgan? Birinchi o'rinda oldim, o'ylardim, ota-onam meni yaxshi ko'radi. Ota-onam meni o'zidan ham ko'proq yaxshi ko'radi. Ular doktor bo'lasan deyotdim, значит, doktor bo'lishim kerak. Значит, bu professiya men uchun eng zo'ri deb o'ylar edim. Albatta, ota-onalarimiz yaxshi ko'rishini katta bo'lgan sari meni ham ko'proq angladim, o'zim ham ota-ona bo'lib, lekin doimam ular bizni potensialimizni, xohishlarimizni 100% ham bilisha olmaydi yoki kelajagini aytib bera olmaydi-ku, to'g'rimi? Odamda o'zi 40 ta professiyaga nimasi bo'lar ekan, navıklari, sposobnosti bo'lar ekan. Ya'ni doktor bo'laman deb davom ettirganda bo'lardim ham. Nolay kelgan menga zavq olib keladigan o'sha paytda va даже hozirgi paytda hayotiy ценностьlarim, hayotiy предпочтениелерim, o'zim xohishlarim, men xohlagan lifestyle uchun bu to'g'ri kelmaydi. Inimaga o'sha payt yo'q deya olmaganman ota-onamga. Даже shu grupp bilan ochgandan keyin ham men sampiga borardim. O'shanda ham даже voz kecha olmaganman, пока meni mentorim Rabia Zargarpur kelib, ko'rib, prodajalarimni, brendimni ko'rib, mahsulotimni qanaqa zo'rligini ko'rib, bunga potrebnost borligini ko'rib o'tirib aytgan. Sen shu yana 3 yil qolganmi, 2 yil qolganmi deb sampini bitirishim shunday aytgan. Shu 3-2 yilda sampi bilan tuda-suda qilgandan ko'rib, polnisi 100% Внимание, шугар пламенге ажиратсен, ты знаешь, қанақанге нәрсе берішесен? Ула кегенде, біз бір ой, ула білен шілегенміз, бір ой дауамылды медицинан мәс не әбділінге алмадың, фақат шугар пламаге апыруасын деген. Видно, что ты не хочешь, немаге ота-онаңын деп ми деген? Мен даже ота-онамы деп оқуаткенлігімі тан алышымге, еке бұ нәрсеге асынат қылышымге ем көп вақыт кеткен, чүнке қаттадыр озымы, яйымам бар деді, нөле кеген глубине души білерді, бұ нәрсен хохламаймын. Но unga ham уверенный bo'lmaguncha qiyin-da ota-onangizga aytib qilish. Mani maslahatim, agar qanaqadir ikkilanayotgan odamlar bo'lsa, ikkita professiyada yoki yo'nalishda, uni ham, buni ham boshlab qo'yib sekin olib ketadi-da, ko'radi, qayerda ko'proq yaxshi his qilyapti, qayerda yaxshiroq получается, qayerda rostdan ham уверенно o'zini будущесini ko'ryapti. Ammo praktikada уже ko'rmaganman, odamlar yonimda o'lib yotsa, kasal bo'lsa, kimdir yig'lab o'tirsa, o'g'lini yo'qotgan, qizini yo'qotgan, u aurasi menda qolib ketar ekan. Ya, не такой человек, который
там одамни очиб туриб моркитимда кофе ичиб ўтирди. Докторлар шунақа бўлиш керак эканда, ичини очиб туриб бемалол устида кофе ичиб ишлаб ўтирди, ичини чахчаволарини кўриб. А я не могу такое. Деб тушиб маклам. Мен аурадан қочиб кейин шу группамга келсам, шу группам такая красива аура, аёлларнинг кўзлари ёниб келади де, турбан кийиб кўрса ўзига ёқиб ойнага қарайди, хурсан пакетлар билан чиқиб кетади, розовый пакетлар билан. Вау, я хочу тут быть. Там мне не нравится, дедим, да и шун билан қарор қилдим. Ну шунда ҳам мне подтолкнули. Менга менторим бўлган. Поэтому устоз йўқ қизларга обязательно ментор топинглар ёки қаннақадир битта одам топинглар, который маслиҳатлашиб, сизлар кўрмаётган нарсани ташқаридан кўриб этиб турадиган. Mana masalan ko'p holatlarda aytaman, siz yo'nalishingiz qanaqa, siz qiziqasiz. Albatta siz yo'nalishingizda pul bo'ladi, deyman. Na. O'sha vaqtda Sampidan ketishingizga vaqtida oyiga nech pul topardi shu gruplar? Ой, не помню, честно. Ну, масалан, Дубайга показга борган йилларингиз. Дубайга показга борганман, Дубайга показга борганман. Кунига, бир ҳафтасига, ойга бирорта сумма борми? Например. Ну, так, чтобы ман ҳама расходларимни ўзим қопиларди. При Санкт-Петербурге расходларимни ҳам ўзим қопилардим. У ерда ўқийдиган одамлар билади, қанақа расходлар бўлади. Уларини ҳам қопилардим. Эмалол, даже Рабия Заркапур менторим келса, уни ҳама ресторанларга олиб юрардим, бошқа гостиницаси, ҳаммаси. Ман у вақтда Хабиб билан банд бўлган эканман. Lekin hozir eslolmayapman, qanaqa qilib dadamga siz yo'q, bo'ldi, meditsidan tashiyman, faqat shugur plan bilan band bo'laman deb qanaqa aytgansiz? Dadamni bir umrli orzusi hali ham bor, doktor qilish, chunki yaqinda ham Aishaga aytdi. Ha, endi sen bo'lasan doktor dedi. Qaraji, bu bo'lmadi, Habib bo'lmadi, bu vaqti Habib bo'lib ketdi dedim nozeni. Buni doktor qilamiz dedi. Dadamda hali ham bu niyat bor. Endi iloyim amalga oshsin, men xursand bo'laman agar qizim doktor bo'lgisi kelsa. U payt Rabiyani Rabiya kelganda meni mentorim miting qilganmiz zalda. Siz yo'q edingiz unda. Zalda miting qilganmiz. Ayam, dadam, mentorim, men to'ralamiz. Meni o'sha payt salpal duxum yetmay qolgan payt Rabiya o'tkizib gapirgan. Men tipa tarjima qilyapman. Chunki dadam bizda mo'shni odam, kuchli odam. Butun oilamiz ularni aytganini qilamiz. I unaqangi odamga, unaqangi avtoritetga, unaqangi sizga bir umr hamma yo'g'ingizni qilib bergan odamga atblagodarnosti ham yo'q deya olmaysiz xohlagan narsasiga. Но диш керек пайтыда, шунда менге менторим ёрдам берген, давай митинг қиламиз деган. И тушунтирган, мана ман қизингизлар билан шунча пайт ишладим, кўрдим, ишида способностьлари зўр. Dubai Fashion Week-да уларни коллекциясы ёққанлиги учун мен ўзим предлагат қилдим ментор бўлган. Помнит, ўзи айтган-ку, давай мен сани менторинг бўламан, коллекцияң ёқди деган. Шунақанги одам айтган. То есть, не просто ман как кызы болып, но как человек более тоже авторитетный бар. Так, человек, который понимает, что надо. Который взрослый. Масалан, манге ойлаганки, адам манге битте савалик чам, эсэмнан чыкмейт эткен. Кызым хаса медицина де, ишончили кәсіп пташап, шу гырбалам тюрбанин кылепсан. Эртеге тюрбан модадан чыкып кетсан, нема кылесан деген. Bo'lishi mumkin-ku, odam bu narsaga xuddi prosta hozir moda bo'layotganiga pikka chiqqanda sotuvlari zo'r, lekin shunga ishonib qolib, ishonchli kasb, doktordagi kasbdan voz kechyapti qizim deb o'ylagan. No, men aytganman, yo'q-da bu modaligi uchun emas, bu doim kerak bo'ladigan narsa. Agar buni modasi tugasa, men yangi moda chiqara olmayman. O'shandan keyin rostdan ham namozko'ylar chiqardik, undan keyin halol laklar olib keldik, undan keyin burkinilar chiqardik, kiyimlar chiqaramiz. Уже у ketdi de, когда это твоё. Это не только тюрбанга ishonib qolgan joy emas de. Да, шун билан ko'tarildi. До сих пор тюрбан ментор aytganda it's our bread and butter. Rostdan ham тюрбан asosiy dahodimiz prodajasi shundan. Но undan tashqari ham bemalol men уверенно айта olaman, boshqa narsalar ham chiqarib sota olaman, chunki уже как рыба в воде bo'lib qoldik. Рыба в воде. А o'zingiz siz tadbirkor deb bilasizmi, dizayner deb bilasizmi? Ikkalasi ham. Chunki до сих пор Sugar Plum Dom Mod desek, mendan boshqa dizayner hech qachon olmaganman. Haligacha o'zim. Хотя я самоучка, tan olaman, но Rabiyani o'rgatganlari ham bor. Но мне кажется, и мода, и бизнес это ikkalasi birga yurish kerak. Agar biznesda bo'lib, dizaynni bilmasiz, unda qiyin. Agar dizaynni bilib, biznesda bilmasiz, ming zo'r narsa ixtiro qilganingiz bilan yoki yaratganingiz bilan sota olmasiz, prodajingiz bo'lmasa, pulingiz kelmasa, dalshi kolleksiyani qayerdan qilasiz?
İlham ham kelmaydi bu. Doğru, doğru. İlham kelish uchun boshqa odamlar sotib olish kerak, ularning ko'zlarini yayrayotganini ko'rishingiz kerak, ular xursand bo'lib, gordosti siz narsangizni kiyayotganini ko'rishingiz kerak. O'shanda keyingi narsaga ilhom keladi, atab kelmaydi. Bu ideali, agarda shu gruplarga o'xshagan brend qilmoqchi bo'lsanglar, ham dizayn, ham biznes menlar kabi fikrlashdi. Shu savolni to'g'ri berdiz, chunki rosa ko'pchilik so'zi o'sha gruplarda narsalaringiz dizayneri kim deyshadi. Потому что men o'zimni как дизайнер там 100 ta qalamlarni qo'yib olib chizib o'tirganimni я не показываю, chunki я более практичный работаю. Но lekin boshqa dizayner yo'q, o'zimman sen voy deyshadi-da. Ko'p ayt shu savol berishadi. Думаю, что man там тот-то дизайнер o'tkazib qo'yib ishlaylar deyotganlik. To'g'ri, делегировать qilamiz, lekin не дизайн. Именно дизайн bo'yicha o'zim, chunki boshqa hech kim dedi yoqmaydi menga. Har bitta narsani rangiga ham, har bitta narsani tugmasigacha ham hammasini o'zim. Даже o'zim bormasam ham rasm tashashadi, men shundan tanlayman, bu rangi deyman, bu ipni ishlatdinglar, bu ipni ishlatmanglar, bu gipyur ishlatdinglar, buni ishlatmanglar. O't ido o'zim. Zo'r. Biznes boshlashingizga eng katta turtki bo'lgan narsa nima bo'lgan? Ayisha. Ayisha? Da. Ayisha tug'ilganidan keyin o'sha payt qayerda yashardik? Amerikada. Amerikada. Esizda bo'lsa, sizdan bor edingiz, kitaycha. O'sha payt esizdami, Amerikada yashasangiz, Amerika qanaqadir potrebitelskiy davlatda, hamma yo og'is keladi, hamma yerga borgis keladi. Plus bizani yoshligimizda alhamdulillah odam otam onamiz shunaqa hamma yo'ni ko'rsatgan. Естественно, o'zingizdan, joningizdan ortiq ko'radigan bolangiz tug'ilgandan keyin u bolangizga hamma narsa olib bergisi keladi, hamma narsa qilib bergisi keladi. Hammasi chotki bo'lishni xolis, lekin o'sha payt ne chotki bo'lsa, уже okay, значит, mana bir narsa qilishim kerak ekan, чтобы это стало, как я хочу, to'g'rimi? Sizda ham shunaqa bo'lgan? Да, конечно, конечно. O'zi farzandi bor ayollar, farzandi yo'q ayollardan ko'ra kuchliroq hisoblanadi. Kuchliroq motivatsiyasi, daily motivatsiya kerak emas. Shunda bolangizga qarasiz, okay. Motivatsiya. Mana Instagramda kuchli qatta olasiz, energiyani olasiz. Unda yo'q, qarayman, 3 ta sinf maktab bog'cha uchun ularga ertaga yaxshi hayot, yaxshi maktab, yaxshi universitet, yaxshi uy, yaxshi mashina kerak deb ottirilib chiqib ketib oydan. Chunki ota-onamiz bizga o'sha mana bunaqa blanka qo'yib qo'ygan. Farzandlarni tarbiyalash, komfort berish, o'qitish, uyjonlik qilish bo'yicha. Biz hatto shu plankaga yetib olaylik deymiz, to'g'rimi? Да, когда ты сама жила в хорошей жизни, по-любому хочешь дать хорошее, лучше для своего ребёнка. И неважно, sizga qanaqangi umr yo'ldosh tushib qoladi. Siz agar o'qigan bo'lsangiz, kerakli paytda shunda mas'uliyatni o'zingizga olib qilaverasiz. И o'sha paytda mas'uliyatni o'zimga olgan paytim bo'lgan. И men aytganman, ishlamasam bo'lmaydi. Chunki men pul so'rashni yomon ko'raman. Pul so'rash. Да. Хабиба уже научилась. Да, уже научилась, Хабиба. А Дильноза такая, не даете, фиг с ним. Хаузма, узом заработай все свои миллионы и все. А Хабиба... Я отказала бы. Давайте мне. Да, я тоже сама могу, но с Леберселером курсам болеван. Да. Вот это более женственное, по-моему, Хабиба, чем Дильноза. Hozir endi ko'p ayollar biznes boshlamoqchi bo'lgan ayollar qiyinchilikka uchrashadi. Sizda qanaqa qiyinchilik bo'lgan o'z biznesingiz? Shu gruplamni bir siz shu gruplam brendini qurayotganingizda men Amerikada bo'lganman. Через internet maslahatlar berib turganman, но я не видела глазами. Да. Aynan qanaqa muammolar bo'lgan? Top 3 tasi хотя бы. Top 3 tadan номер 1 то, что плагиат. Nimaga desiz, shu gruplam очередной просто там adresdan sarf etkadigan atelye yoki brend bo'lmagan-ku. Biz yangi mahsulot olib kelganmiz. Это не очередная кофта или шин, а тюрбан. Bu narsa innovatsiya. Innovatsiya, to'g'risida hali yo'q edi tayyori. Ko'p ayollarimizni siz tomosha qilishadi. Birinchi turmush o'xshamaganlar bor. Sizda men o'zim guvoh bo'lganman. Habibada bilasizmi qanaqa bo'lgan? Habibada yoshligidagi orzulari ikkinchi turmushida amalga oshdi boshlagan. Asosiy turmushi deylik. Ikkinchi deb numeratsiya qilmaymiz. Numeratsiya qilmaymiz. Asosiy hozir chiroyli turmushida haqiqiy baxtni siz qachon his qilgansiz? Menimcha haqiqiy baxtni Ayishani tug'ganimda umr yo'ldoshim bilan turmush qurganimizda 13 avgustda va 13 mayda 13 kunlarida hamma baxtlarim bo'lgan. 13 oktyabr Ayshan tuqqanman, 13 avgust turmushga chiqqanman chin baxtimga va 13 may o'g'limni tuqqanman. 13 kunlari asosiy baxt his qilganman. Zo'r. Alhamdulillah, nimagadir shu 13
kullar uşuna kapagam. Yani baktığını topmakçı bu genlegi nama maslahat biraz. Sizdeki özünü idealini mas insanını topup, topmazsam burası uçuratıp turmuşu çıkışın nama kalış gerek. En birinci oranda özünü üstüde işler ve özü haklagenden kemige razı bulmazlık. Belki kanaka durman o da birinci madde şuna kadar takı gendirman. Özüm haklagendeki hamma yoga doğru kemizdeyim. Mali endi atanım durmuşki çıxdı adı, hali singlim barakken. Ha, bu birimden şularakken, okey, ben bu. Oşu payı dilnoza praktikini bogan ki, bula Amerika deyken, ben Kanada'da okuyman. Fakras oson roq bo'ladi. Meni o'qishim, o'sha paytda o'qishim o'ylagan ekanman. Baxtimni emas, boshqa emas. Yo'q, bu yo'lim faqat bu yo'q. Emas, faqat bu yo'q ishlagan. O'ylaganman, okey, Kanadadan Amerikaga ko'chirsam, ballarim yo'qotilmaydi. Chunki Angliyada o'qiydiganlar, Fransiyada o'qiydiganlar chiqqanda, yo'q, ularning sistemasi boshqacha. Men Kanadadagi kreditlarim hammasi ham o'tmaydi deb to'g'risi aytaman. Men sizlarga nikogda об этом не говорю. Не потому, что mana idealim yoki naqa. Endi Alloh taqdir shunaqa yozilgan ekan, no o'sha paytki Dilnozani o'ylarim aytaman. А Хабиба bo'lganda уже men unisi praktichnosti boshqasimiz просто o'zim xohlagan odamni kutganman. Faytim sizga yoki umuman o'zini baxtini kutishgan yoki nima deydi, uchratish xohlagan odamlarga birinchi ayollarga birinchi maslahatim hech qachon o'zingizlarning orzuingizga xiyonat qilmanglar. O'zingizlarning xohishingizga xiyonat qilmanglar. Ha bo'pti, mayli, demanglar. Kutinglar o'zingizlarning xohlagan odamingizlar rosta kasim chiqishiga. Balkim 1 yil olar, balkim 2 yil. Menda 6 yil oldi. 6 yil. Agar rostakan baxtingiz topsiz, 1 yil, 2 yil sinab yoki gaplashib, tanishib yurishingiz ham shart emas ekan. Akasa bo'ladigan narsa bo'lib ketar ekan. Shuncha kutish kerak ekan, sabr qilish kerak ekan. 6 yil davomida prosta tak kutmadim. O'zingiz ko'rdingiz qancha o'z transformatsiya bo'ldi. Ishladim, даже Dilnozadan Habibaga aylanib ketdim. Nozato xohlagan odamimni dostoyno kuta oldim. Uzoqni o'ylash kerak. Как так же, как и в бизнесе, hayotda ham, boshqada ham haqiqiy baxtingizni kutinglar, undan kamiga yoki unga to'g'ri kelmagan odamga vaqtingizni ketkizmanglar, undan ko'ra o'zingizlarning ustingizda ishlanglar. Mana bo'laradi, deyish kerak emas. Bo'laradi deyish kerak emas, bo'lmaydi. Kecha aytib berdim. Biz birga bu intervyuni ustida ishlayotganimizda hamma narsa o'xshadi, hattoki biz yoshligimizda Almatiga borib, sanatoriyada kazakskiy svadbalarni ko'rardik, takoy veselyy svadbalarni ko'rardik, to'ylarni. To'y ham xuddi shunaqa bo'ldi. Da. И тойдаги эң шок момент сиз айтганы. Йо, мен нисени вообще эч качан этмаган эдим, даже хожайинимга шу тума айтганым, что Алматыга барардык, лекин Алматыга барардык, оша пайт Алдавай деген группа болардык, ошаны росса жакшы көрүп музыкасын эштердик деп этмаган эдим. И булар ham менге этмаган эди, что şu группа солисти келатты. Той пайтыда карасам, а битта казакча ашулачы ham келди деди. Кем десем, а там у нас есть группа Алдавай, ушаны солисты келеди. А десем, я же их люблю, сам ты что гонишь? Нет, я серьезно, я же их обожаю. У них песня есть, она как Кутмина и Жанна, из-за тебя я умру без тебя, не могу. Он в шоке был. А шулеларыны схозаны, ма уладанам, кору яхшыра болар кеманды. Бу этеда хадам, мани турмуш ортагым, хар куни катты гул кыргызыш керек. Тойда, Toyda avval bir hafta savat savat gullar kirib o'tdi. I men uchun masalan biznes boshlashda ham i hozir ikkinchi baxtimni 100% topishimga ishonishim ham siz sababchisiz. Demak, Habib yoshligidan kazakskiy vibe degan bolalarni yoqtirardi. Habib yoshligidan kazakskiy svadba bilan yoqtirdi. Bo'ldi, uyda shokan keldi. Idom etardim, sizdami Anjonlikka tegim kelmayapti. Toshkentda tim bo'lib bo'lmaydi. Kimga tegasan unda derdi. Bo'lmaydi, etardik. Chota bular to'g'ri kelmaydi. Qanaqa bilmayman, o'zbek. Ajab bo'lish shart emas, lekin o'zbek, no lekin o'zbekistonlik o'zbek emas. Hamma yo o'zingiz qanaqa niyat qilsangiz, yoshligingizda niyatlaringiz hammasi amalga oshadi. Shunday yoqardi menga. Da. Menga yamochka yoqardi. Menda yamochka yo'q edi yoshligimda. Bunday qilib qo'limda yurardi. Menda esa menga yamochka chiqadimi derdi deyshadi. Xo'jayinda mi yamochkasi bo'lishi kerak, shu bu mening bolalarimda yamochka bo'lishi uchun dedim. Itak получилось, что Аиша да bitta yamochka bor, Yusufda ikkita, menda uchinchi bolamda uchta bo'lsa. Menga o'sha to'rtta bo'ladi. To'rtta bo'ladi. Hamma, даже
Meyilçiler geçin, yamaçkalar geçin. Ne mana niyat qilgan bo'lsam shu bo'ldi de. Eta ne tolku meniyatdik. Hamma shunaqa bo'ladi. Mundo eslab, o'ylab, nima qilsiz, yaxshi narsani niyat qilsiz, hammada bo'ladi-ku. Ta, demak, ba'zgilar turmushga chiqqandan keyin bo'ldi, Instagramda rasmlar yopildi, bo'ldi. Zamujim. Zamujim, счастливая мама двоих. Zamujim. Точка, закрытый профиль. Счастье любит тишину. Мама Аиши Юсупа. Жена. Endi siz teng olib ketyapsiz, deng? Bu zo'r. Hozirgi zamonaviy ayollar uchun zo'r namunasiz. Men bilmoqchiman, uyda ovqat qilishga vaqtingiz yetadimi hozir? Yo'q, qo'yaman o'qiganlarimni, ko'ringlar nima. Qo'yaman, qilaman. Mana qanaqa narsada, oldin yili bir xilgi qizlar uchun uyda ovqat qilmaslik, uyda kamroq o'tirish, ko'proq ko'chada yurish etishda aytsa, vau для некоторых. Но с возрастом, yoshimmi debmi, или практикам, опытларымдан келіп шыққан халдамы мен үшін вау емес. Мен үшін вау как раз-таки наоборот. Балаларым бұлай үйде болсам, бұл мен үшін вау нәрсе. Чүнки шынақанге көп көшеде ішлеп жүргенмін ки, что арзу қылардым, өзімі үйім болсын, өзімі ашханам болсын, где чырайлы болсын, де маза қылып ауқат қылып. И растынам, қазіргі ашханам qizli uyimdagi oshxonamdan ko'ra prostorniyroq, kattaroq. Yo, o'sha yerda ovqat qilish menga masalan eng katta, eng qimmat restoranda ovqatlangandan ko'ra priyatniyroq. Chunki bu narsa haqida men 6 yil kutganman, 6 yil havas qilib orzu qilgan narsamda. Shuning uchun men kayf qilib ovqat qilaman, mazza qilib bolalarimga qarayman. O'zimni qizli uyimda domrabotnitsamiz, prachnayimiz, povarimiz hamma yo'q bo'lganda unchalik baxtli his qilmaganman, как hozir o'zimni uyimda ovqat qilib, bolalarim bilan o'tiradigan kunim. Men naborot o'sha kunimni kutaman, когда nyanyamiz yo'q bo'ladi, Aisha bilan, Yusuf bilan o'tirib, tayyorlab, ujin qilib, xo'jayinim kelishini kutish bu baxt. Ayollar, har kuni ovqat qilib, farzandlar bilan uyda o'tirish haqiqiy chin baxt ekan. Da. Chunki da ishlash, rivojlanish ham kerak, lekin ayol o'zi nima uchun yaratilgan? Asosiy bu dunyoga kelib chiqishi o'zi nima? Farzand dunyoga keltirish, ularga yaxshi tarbiya berish, uyda uyut qilish, shunaqa qilib o'tirsangiz-da, eringiz pul topib, sizga gullar olib kelsa, etishim mazza-ku. Da. Ishlayman ham to'g'ri, lekin ko'p narsalarni delegirat qilganman. Kстати, вот chin baxtingizni topish bo'yicha bergan savolingizga ozgina qaytmoqchiman. Men целенаправленно, baribir bu yog'imni ham ishlab turaman, bu yog'ini eshitaman. Menejer olganman ishxonamga, который sekin-sekin o'rgatganman hamma ishni mansiz qilishga. Чтобы ertaga turmush qursam, farzandli bo'lsam, ishim qolib ketmasligi uchun hozir menda ikkala filialimda ham menejerlarim bor. То есть просто так, ой, turmush qursam deb o'tirmaganman. Turmush qurmoqchiman, nima qilishim kerak, чтобы ishim davom ettirish uchun. Siz aytasiz-ku, закрытый профиль bo'lib yo'q bo'lib ketmadingiz. Hamma ishlaringiz davom ettirasiz, chunki marafonimda ham menejerim bor, ikkala magazinimda ham menejerim bor. Hamma yerga odamlarni qo'yib qo'yganman, чтобы men bemalol farzandli bo'lib, ovqat qilib, bemalol uyda o'tira olishim uchun. Demak, aziz ayollar, biznes boshlash degan ertadan kechgacha magazininizda, zavodingizda qolib ketish degan emas. Uyingizda, oshxonangizda ovqat qilayotganingizda ham, Andijondagi filialda ham, Toshkentdagi filialda ham turbanlar, laklar, kiyimlar sotilaveradi ekan. Da. Da. Mana o'sha haqiqiy baxt. Turmush chiqqandan keyin ko'p e'tibor oilaga bergandan keyin o'zingizni ishga to'liqonli e'tibor bermayman deb aybdor deb his qilganmisiz? Yusuf yangi tug'ilganida, homiladorligim o'sha 8-9 oylarida prem energiyam qolmagan payt shunaqa his qilganman. Lekin opyatdiki, hamma yerda odamlar bor, ularni nima qilib turardim. I sal pasaygan paytlar bo'lgan. Но ular hammasi keyin Yusuf tug'ilganda Instagramda aktivnostim, istoriyalarim 80 mingtaga chiqib ketgan. И я такая, а, ну всё, понятно. И keyin yana reklamani bosib yana bo'lib ketgan. То есть hamma joyda xayr bor-ku, to'g'rimi? Конечно, men Yusufni o'zim aktivnost uchun emas, o'zim necha yillab orzu qilganim uchun tug'gan. Но unga ham foydasi tekkan. Qanaqadir joyda ishimga minus bo'lgan bo'lsa, keyin plus bo'lib chiqib ketgan. Da. И плюс farzandlar bilasiz-ku, o'zining rizqi bilan tug'iladi, ularning rizqini ota-onasiga beradi. Shuning uchun ko'payaveradi, ishingiz yaxshi bo'laveradi, даже qanaqadir moment kamroq внимания qilsangiz ham. Siz biodobavka sotmaysiz, siz dietologmansiz, siz doktormansiz, nima niyatda marafonni boshlagansiz? Ozish marafoni.
ozish marafonini boshlash niyatim yo'q edi. O'zim ozganman. Deysiz-ku. O'zim ozganimdan keyin meni o'zim Instagramdagi podpishchilarim ko'zida ozganligim uchun o'zlari so'rashgan. I atblagodarnosti haligacha davom ettiraman. Hatto уже 3-chi yil ketyapti. 3 yildan beri marafon o'tkazayotgan bo'lsam, ba'zan vaqtim oladi, energiyam oladi. Но men благодарныйman, что rostdan ham o'zgarganman. Chunki men uchun mana hozir 31 ga kirgan bo'lsam, 28 yil lishniy vez bilan barotsa qilganman, bilasiz-ku o'zingiz. Ko'rgansiz? Da, bilaman. Vechna mana yoshligimdan bo'lmish. Ana ustiga gurochkani kiyimni aytib bering. Gurochka. O'sha narsani sunda qo'ygan. Shu rasmni topib qo'yversam. Xo'p, beramisan? Qo'yapsiz yerga. Xullas, bog'chada o'qib yurganimda. Bog'chada o'qib yurganimda Ilhom akam, amakim Moskvadan chiroyli snegurochka kiyimini olib kelgan. Unda chiroyli pariklari bor. Bog'chada kiyganman, normalni kiygan. Keyin 2 yil o'tib, 2-chi sinfdaligimda kto будет Снегурочка desa, o'qituvchimiz Людмила Сергеевна, ya budu, u menya есть Снегурочка forma, ну, короче, одежда, костюм deganman. Keyin uyga kelsam, haligi kichkinada menga не потому что я жирная, а потому что u bog'cha paytimda kiygan narsa, men uni yo'q, 2-chi sinfda ham kiyishim kerak, men Снегурочка bo'laman deb qo'yganman, ozishim kerak deb ozganman. Ozgansiz, ozganman. Faqat olmayman. Kiyganman, o'shani Снегурочка bo'lganman, потому что я захотела, я это должна дать. Но ozgansiz, to'g'ri kelgan, lekin men bunday kiyganman. Men abiyom to'g'ri kelgan, lekin abiyom to'g'ri kelgan, yangi kalta bo'lgan. Но kiyganman maktabga. Но bo'lganman, Снегурочка, to'g'rimi? O'sha paytdan liderskiy kachestvolarim bor edi lekin. Но lekin больницага tushib qolganman, esizdami? Ozib ketganingiz uchunmi? Larisa Dolinani dietasini eshitib qolganman. Adam novosti ko'rib o'tirganda u zelenый яблоко yeb ozgan ekan. Yana boshqa narsalarni yegan ekan, men zelenый яблоконы ishte faqat zelenый яблоко yeganimdan hushimdan ketib qolganman. A? 2-chi sinf. 2-chi sinf qiz диета qilsa desa, зелёное яблоко yeb. Endi, конечно, u пищевое расстройство, психологический травмаларни gapirmasdik ham, просто в целом dadam meni больницага olib borib, anaqa glyukoza qildirib, aytishganda qizingizning kuchi yo'qligidan, narsa yemaganligidan hushdan ketibdi desa, adam keyin nima qiluvding desa, hech narsa yemayotgandim, faqat зелёное яблоко yeyotgandim deganman. И shunda oyim meni urishgan, lekin adam aytgan, "Молодец, iroding kuchli ekan" degan. И shu esimdan chiqmaydi. Meni irodam kuchli, dadam menga aytgan, irodam kuchli deb. Qachon bir narsa qiyin bo'lsa, meni irodam kuchli, menga dadam shunaqa degan deyman. Men o'spirin vaqtimda rosa yo'g'onlab ketgan bo'lganman. Yuzim to'la ugriy, yo'g'onlaganman. Kattaman. Keyin men bu qiz chiroyli ekan desam, adam televizor sen bu qizdan chiroylisan degan adam. Dedi-ku, "Что?" Dada zo'r gapiradi. Yo'q, otalar ko'rayotgan bo'lsa, onalar ko'rayotgan bo'lsa, chunki ularning gapi bir umr qalbingizda qolib ketadi, bir umr ongingizda qolib ketadi-da. Yedika perexodno возраст огромно o'tiraman. Mana bu qiz chiroyli ekan desam, adam, "Sen bu qizdan chiroyli ekansan" deganda, "Oh, и bo'ldi. Samatsanka на высоте, ozganman ham, ularni ham ketib qizganman, kiyinishni ham boshlaganman. Chunki men ana televizordagi chiroyli qizdan chiroyliroqman ekan deb his qilganman. O'ta bir umr xayolingizda qolib ketadi. Men har doim aytaman o'zim o'quvchilarimga, agarda biznesda bir nimaga erishmoqchi bo'lsangiz, qadriyatlar yotishi kerak. O'zingizlarni tagida hikoyalar bo'lishi kerak. Demak, ozish marafoni ham katta yoshligingizga taqalib, sizni bolevoy tochkalaringizga, sizni qadriyatlaringizga asoslanganda, bu masalan, bitta marafonni tarjima qilingan holat emas, balki bu yoshlikdan ko'rib, o'zini nazorat qilib kelgan holat. Yoki bir yilda qana qilib ozdingiz emas, yoshligingizda qilgan xatolaringiz, xatolarni qilmaslik, qanaqa, chunki xatolarni ham aytib bersa, ozish davomida qilingan xatolarni ham aytib bersa, ular qilishmaydi-da. To'g'ri. U yerda masalan motivatsionniy golosovoylarim bor. O'sha golosovoylarimda har bittasida aytib o'taman. Qanaqa qilib barotsa qilganimni, qanaqa qilib yaponskiy dieta qilganimni esizdami? Akmal akamdan yaponskiy dieta olib, yaponskiy dieta qilganman, kichkina qizda. Masalan, esizdami? Xom tuxumlarni ichardim. Вообще, что только я не делала. Сплаваниге барып озганлигимми, qanaqa qilib вообще Amerikadan kelganimda adam menga shunday qaraganda, qizim bor, podvalga borib yugurib chiqqan trenajyorniki. Ano biegovoy doroshkamiza bor degan. Это потому что ota-onamiz sog'lom bo'lganligi, fit bo'lganligi biz ham shunga intilganmiz-ku, to'g'rimi? U yerda adamdan motivatsiyalar, hamma butun oilaviy
motivatsiyalarimizni hammasini beraman-da yo'q marafonchilarga. Shuncha ular qayta-qayta qatnashadi. Chunki menyu bitta bo'lgandan keyin yana shart emas ikkinchi marta qatnash. O'shani davom ettirsa ham bo'laradi o'zi, lekin bizda shunaqa auraki, shu hamma ozorlaydi. Ничего страшного, даже buzgan bo'lsangiz ham, mamnunqa qilasiz, unaqa qilasiz. Selam, ularni dardini tushunaman, chunki o'zim u dard bilan 28 yil kurashganman. Даже Yusuf tug'ilgandan keyin yana bir marta bu narsani bosib o'tdim. Zo'r. Hozir siz Ayisha o'zingizga o'xshashini xohlaysizmi? Ayisha o'ziga o'xshashini xohlaydi. O'ziga o'xshash. Ayisha bilan sizning farqingiz qanaqa? Ayisha o'zi boshqa odam. To'g'ri, qanaqadir xarakterlari o'xshab ketadi, lekin men hech qachon Ayishaga bunaqa bo'lasan, qilish kelmagan narsani qildirmayman. Zo'rlamayapman, zastavlat qilmayapman. Просто nimani xohlasa, o'shani komfortini yaratib bermoqchiman. O'zi erkin bo'lsin, i baxtli bo'lsin. A o'g'lingiz qayerda tarbiyalamoqchisiz, Yusuf? Siz uchun endi yangi tug'ildi-ku, u o'g'lingiz, birinchi o'g'lingiz qanaqa tarbiyalamoqchisiz? Yusufni o'zini hozirgi danniklari fiziki juda kuchli. Shuncha istesini qanaqadir sport, no adasi o'zi bokschi bo'lgan-ku, respublikanskiy 3-ta zolotoy medali bor. Akani i ularda vot именно ko'rgansiz-ku, Yusuf ham kachokroq. Qo'li mo'shni, no men bergim kelmayapti boksga. Chunki boksda menimcha ko'p latiydi, uriladi, boshi kegangangrab qolishdan qo'rqdi. А я говорю, можно какой-нибудь другой спорт, где он урышмейді? Зорға тұққан боламы башыға урышу ұрады, да? Плавание. Да. Может, плавание. Турецкий деді ме деді? Оғылын мақташ. Оғылышым, оғылышым. Арслан бебейім бен. Ой, сіз кіпек жері келін түшен деген, келеджеде келін тұсау ұрқын ап. Бақты болады. Енді... O'zingiz 12 yoshli Habibaga nimalar degan bo'lardingiz hozir? 12 yoshli, hozir eslab olay o'zim 12 yoshligimda. Давайте сказать 12 yoshmiz. Hozir bizlarni 16-18 yoshli. 16-18 yoshligimda hamma yo'lda tezroq ish chiqsam derdim. Kimga erga tegishim, qanaqa universitetda o'qishim, nima yo'nalishda bo'lishim, nima ish qilsam ekan, hamma yoqqa javob olgim kelardi, deyma. Men shunaqa odam edim. Даже hozir ham Ayishadan "Mami, what should I be?" deydi. Men 8 yaşar kızım, hazır soruydu, kim buluşum kere? Ay, halim halkılanmıyor ama, kak buddu hazır halkılış kere. Bala, ma, bab, şey, 22 yaşta sen tutkan busam, 24 yaşta mı başlayacağım mı işim mi? Ete niyet et, hazır buluşun şartmaz derdim. Çünkü hazır ki, yaş kızlaki maslahatım, hama savallarıyla cevap hazır alışım kere de oylamıyorlar. Hayat uzun. Qisqayam, lekin uzun, именно plani rivojlanishingiz bo'yicha, hayotingizda bo'lib o'tadigan situatsiyalar bo'yicha. Plus hayot juda qiziq. Savollaringizga javob olish yo'lingizni o'zi qiziq bo'ladi. Shunisini mazza qilib yashanglar. Men shuni degan bo'lardim. Hozir hamma oy kimga kerak degan ekan yoki qanaqa oilada yashayman ekan yoki qanaqa ish qilsam ekan, biram shoshib ketadi qizlar. Mazza qilib yoshligingizni yashanglar. И обязательно bitta ishingiz bo'yicha ish qilinglar, masalan, karyera yoki o'qish bo'yicha yoki hunar o'rganish bo'yicha bitta hobby. Albatta bitta hobbilar ham bo'lsin. Sog'lom ovqatlaningda sog'lom hayot kechiringlar. Hech qachon o'zingizni unutib qo'ymanglar. O'zingizni xohishingizni, o'zingizni sog'ligingizni, o'zingizni psixologikiy sog'ligingizni ham. Ana o'shanda atrofingizda ham shunaqa odamlar paydo bo'ladi va o'zingizlar xohlagan kachistodagi hayotga erishasizlar. O'zingizlarni ustida ishlab, xursand bo'lib, baxtli bo'lib yashanglar. Hozir sizlarda oltin davr. Da. Shuni qadriga yetish kerak. O'zim uchun boshqa Habibani ochdim bugun. Какой-то мере очень мудрый, aqlli, dono. Chunki men singlimda, men aql o'rgatdimman hammasiga. Kecha konsultatsiyada men aql o'rgatganman. Ey, o'shanga boshqa men o'zim ahamiyat bermayotgan joylarni ko'rdim. Ey, qanchalik haqiqatda uzun va ko'p qadam bosib o'tganimizni his qildim o'tganingizni. Qiziq. Hayot hayot qiziq. Shunisi bilan qiziq. Bir xilga aytadiku, armoningiz bormi yoki qanaqadir narsadan afsuslanasizmi dedim. Net.
hiç narsa da afslanish kerak emas. Hozir qanaqadir qiyinchilik bosib o'tayotgan ayollar bo'lsa, aytaman, ertaga shu qiyinchiliklarga rahmat etasizlar, chunki hozirgi ko'rib turgan habibalarni habiba qilgan bu o'sha bosib o'tgan yo'llari qachonlardir qiyinchilik bo'lgan, qachonlardir yig'lagan paytim bo'lgan, afslangan paytim bo'lgan. Nu hozir mundo o'girilib orqaga qarasam, alhamdulillah deyman. Har birta hayotingizda bo'lgan odamga ham, situatsiyalarga ham, qiyinchiliklarga ham alhamdulillah deyish kerak. Chunki ularsiz hozirgi uspeshni habiba yoki shislibi habiba, hozirgi hayotini qadriga yetadigan habiba bo'lmas edi. Tushunarli. Rahmat kattakon. Rahmat.